Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz, hammalaringizga juma ayyomi muborak. Andijon mashina bozoridan xohlasa bu qismga sira oylik qilib tikuvlardan taqdim etganmiz. Variantga chiqadiganlari ham bor, bank orqali har turidan video qilib tayyorladik, xohlasa. Bo'ldi aka, hozir olamiz. Xo'p. Telegram kanal ochganmiz akalar. Unga ham o'ta obuna bo'lasizlar. Hafta e'lon Jem degan kanal ochganmiz. Silkasi opisaniyada bor, yozib qo'yganman mana shunaqa qilib yozib kirib keta olasizlar Telegramdan akalar. Shu o'zimizni Jem mashinalari oldi sotdi. Sotishinglar ham mumkin, olishinglar ham mumkin. Bo'ldi, o'taman, hop. Veragan chiqar aka. Degan deb. Hop. Aloqaga chiqib o'ramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, hammalaringizga juma ayyomi muborak. Andijon mashina bozoridan tikuvlardan boshladik, xudo xolasa. Xo'p, chiroyli qilib sizlarga tikuvlardan taqdim etishga harakat qilamiz. Ha, akam. O'sha Boburjon deb. Ha, akamiz xudo xolasa chotki qilib, ma'lumotlarni berishadi. Nechi yili buni? 98. 98-chi yilda ishlab chiqarilgan akalar. Xo'p, tikuvimiz mana. Xo'p. Galonlar yaxshi. Kraskalari bormi buni? Ha, bir qator yengil kosmetika o'yin. Bir qator yengil kosmetika. Salonga keladigan bo'lsak, Spark rollari bor. Spark roll, sidina holatlarimiz million qilib qo'yilgan. Mashinani mana salon qismlari. Kichik qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalari bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Plushet Sadoviy 32. Narichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Apollo Center'ga kirishingiz mumkin. Abuno Center içiye kirşiyle bunlar oyun tarafta. Abu Sahi'de yazıp buluyor. Şunun içiye kirasla. Stokaları, patalog, kolatlarımız 346 bin tablo. Karopkası ne işte bunu? 5 tane. 5 tane karopka. Balonlarımız bana kolatı. Hadi hop, bura bana propan gazları var. Bu? Propani ham bor bu? Ha, yazlari bor, tabletkadan. Xo'p. Propani bor, akkumulyator holatimiz. Akkumulyatorlar yangi qo'yilgan. Benzinga ham yuradi. Benzinga yuradi, propanga yuradi. Hozirda propanda? Ha. Hozirda propanda. Mana orqadan ko'rinishlari mashinamizning holati. Tabletkadan xalaq termaydi. Orqalari shunki ekan. Ha, shunkalari bu. Bu nechtalik bu? 35 talik. 35 talik. Tabletkadan. Kattaroq ekan lekin. Ha. Narxini qanaqa deymiz buni? Narxini bo'ladigan qilib aytamiz 1800. Bo'ladigani 1800. Naqdmi yo bank orqali kelishamiz? Naqd pulga kelishamiz. Shtirga aka. Xo'p, telefon nomeringizchi? 99lik. 99lik. 006. 006. 05. 05. 33. 33 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Kelishtirib, xudo xolasa. Qaysi biri? 2003-yildan. Oqmi u ham? Ha, u ham oqmi. 2003-yilda ishlab chiqarilgan akalar mana. Tayyor bu, ha? Motor xadovoy korobka o'ta go'zal. Motor xadovoy korobkalari. Akovoylar ham lyuksdan qo'yilgan, balonlar radnoy. Balon radno ya? He. Matisidina. Mashinani mana holati. Matisidinalar qo'yib qo'yilgan. Endi biz keyin chiqmaydi. Sizda bu yaqindan beri. Xo'p. Chiqaramiz-da hozir hoshtoqa. Mana, motorlar, akkumulyatorlar, yangi antifriz. Antifrizlari qo'yib qo'yilgan. Balonlarimiz mana holati. Damas balon emas. Ha, yumshoq. Ha, yumshoq. Chiqonlari mana Matisidina, polilar zavodskoy. Aha. Talpedalarda bittasi shilingan joyi yo'q, ashib kelar yangi. 690 ming tablo. Patologlar ham go'zal qilingan mana. Qani? Mana akalar chiroyli qilib qo'yilgan patologlar ham. Mashina mana holati. Balonlarimiz mana holati. To'rtta balon bir xil. Mana lyuksidan. Orta kalonkalar bor. Bor.
Zapaske balonlar bu. Zapaskeler bu, kozonları. Büt bütün var. Çakılar ne yapıyor? Bey oladı, beyin oladı, beyin oladı. O yine hangi bekleyen hizmet kılıyor? Gel bir oraya. Narkanı ka? Bunun narkanı 2800 olur koyalım. 2800 geliştiremiz. Geliştirip veririz. Doğru olası. Variant ki bank parter. Variant ki 3 ay doğru özümüzde bir oramız. 1,5 pulu var. 1,5 pulu var ki özümüz anconge. Özümüz anconge 3 ay doğru gelişme oramız. Ho. Numarası ki? 99'lik 006 006 05 05 33 33 rakamları ki alakayı çıkıp olamışlar mümkün. Bozarız versin. Rahmet. Sağ olayım. Çıkarıp beyemek. Ostoka ne çiğli bunu? Xobakalar 98-yil ishlab chiqarilgan tikovimiz mana ko'rishlar mumkin. Archa balonlari qo'p bo'lgan mashinamiz mana holat akalar. Kraskalari qanday deymiz? Bu yerda bor holat. Yo'r berlarida bor, chexol polilar bor, qo'p bo'lgan. Motor xadovoy korobkasichi? Hamma yo'q, yaxshi, chiroyli. Balon mana holatlari, chotlari ko'rib qo'yasizlar. Xo'p, ichki mana salon qismlarimiz. Mashinaning holati. Xo'p, mana. Alo. Tikola olyapman. Ha, ha, hozir qilamiz. Syomka qilib olay, men hozir telefon qilaman sizga. Ha, ha, kelaring. Ha. Oh. Tashqarida, tashqarida. Ha. Ha. Magnitofonlari. Korobka nechtalik, oshtoqa bunda? Korobkasi nechtalik? 4-talik korobka. Orqa mana balon holatlarimiz, chotlarni ham bir qator ko'rib ko'rasizlar. Kozonları bütün ha? Kamçılığı yok mu hoşta kapı ne? Kamçılığı yok. Kamçılığı yok. Balonları yakışı balon, zor balonda. Aha. Narkana kapı ne? 2600 yapsın ha? 2600 geliştiremiz ha? Variant çi, bank var değil. Yok, variant yok. Fakat nakke mi? Birmegeniz kança bulu yaptı bunu? 2000 tepesi benim yapıyorum. 2000 tepesi de hazırda verilme yaptı. Telefon numarası ki? 91'lik 477 0160. Rakamları ki alakaya çıkıp olan işiyle mümkün. Bozarız bir sanırsa. Tikoslardan mı? Tikoslardan mı? Aha. Selamun aleyküm. Sorular lazım. Böyle yaptın mı? Nereyim koşarız? Kayası bırak. İlhan'ı verip verildi. Kayasın hake? Selamun aleyküm. Hakem sorularınızı asın çarçamasın. Ayamlar bunu. Sizin kaçısı bırak? Bol da ki koyamız. Neçe ki yılı bunu? 98. 98'inci yılı işler çıkarılırken. Ok renkde bana tek oyumuz görüşüyle mümkün. Maşinler bana halatı. Lüklar yan var mı bunu? Yok, yapıştırılırken. Ha, kop koyulurken. Hop, balonlarımız halatı. Bunun ne sözü yaptık hocam? 2800. Açıldı mı? Çekol akeler, bar, poli, linolon kopulgen rullarımız bana. Hop, yasama luklar kopulgen. Motor kolat kanaka yaxshi mı? Motor yangi qilingan. Yangi qilib qo'yilgan. Oldi chaklari joyida. Kraska qanaqa dedingiz bunda? 40% kraskasi bor. 40% kraskasi bor. Mana salon akalar. Pioneer magnitofonlari bor, salon. Pioneer magnitofon. Xo'p. Kolonkalari orqada mana ko'rinishlar. Zapaskalar bordur ha? Zapaska bor, diskli zapaska. Narx qanaqa buni? Buni 2800 deyapmiz, ozgina kam. 2800 kelishtiramiz. Variantchi bank parter. 1000 pul bor,
bo'lsa, 3 oyga chiqaradi. 1000 puli borga 3 oyga qilib beramiz. Kelishilgan holatda qilib, shu o'zimizgami yo Andijonga? Andijonda o'ziga. Nomeringizchi aka bunga? 94-814-0005 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Keyingiz qaysi? Keyingiz. Buni yili nechchi? Yili 98. 98-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, mashinamiz mana holat akalar. Kraskalari qanaqa buni? Buniki ham bor. Bir qator, ha? Ha, 50% 60% bo'lsa kerak. Ha, 50-60% pul emas. Pul emas, tak. Mashinani mana oldilari. Motor holatimiz. Buni navrutlari holati. Navrutlari bor, ha? Nimalar qilingan bunga? Magnitofon, kolonka, rul. Rulni qarang mana. Ey gap yo. Xo'p. Sidina holatlarimiz bar qo'yilgan, magnitofon, kolonkalar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, 332 ming tablo, Pioneer magnitofon. Korobkasini eshitali buni? Korobkasi 4-tali. 4-tali korobka. Yangiroq ham bor edi. Qayerda? O, turib turing, o'tamiz aka billa. Mashinalar mana orqadan ko'rinishlari. Narx qanaqa buni aka? Buni narxi 3000 kami bor. 3000 kelishtiramiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisizlar? Variant chepang parter. Buni ham 1000 puli bo'lsa 3 oyga chiqaradi. 3 oyga kelishtiramiz, ha? Chiqaradi. Xo'p, telefon nomeri bunisiga? 94-lik 814-0005 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Xohlasa. Keyingisi ham bormi? Keyingisi ham bor. Stalnon bu? Necha yil buni? 2003 kraska top toza. Petnosi bor, mana shu moldning tagida bor. Moldingni pastida petno bor ekan bitta. Qolgan joylari toza. Toza, toza. Xo'p, balonlarimiz mana holatda, chotlari tonirovkalari bo'lgan. Salon mana holatlarimiz. Balon mana holatlari. O, motor holatiga keladigan bo'lsak, kamchiligi yo'q ha motorida. Oldi mana chaklari, akkumulyator holatimiz. Oldi mana balonlari. Qozonlarni ham bir 280 mina 5 tali karobka polich linolum poliklari qilib bo'lgan stokalari mana patolog qozonlarni bir ko'rsatamizmi? Pastga bor. Butun ekan-a qozonlar yana? Dar yo'q ishlaydi. Dar yo'q. Narx qanaqa buni? Buni 3800 kami bor. 3800 kelishtiramiz. Variantchi bunga? Yo'q, buni narxga sotamiz. Narxga ketadi. Narxga bermaganingiz qancha bo'lyapti sir bo'lmasa? 3000 qildi o'tgan bozor. O'tgan bozorda 3000 ga berilmayapti. Xo'p, telefon nomerchi bunisiga? 94-lik 814-0005 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Arzonlatib ham bera olamiz. Kelishtiramiz, xudo xolasa gap yo'q aka. Bozoringiz bersin. Sog' bo'linglar, chiqarib qo'yaman. Xo'p. Xo'p aka, xo'p. Xo'p akalar, davom etamiz. Hozir yangiroq tikuvimiz bor ekan. Chiroyli qilib obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Masimi? Necha yil buni aka? 2003 yil. Qani bir oldini yopinchi buni bir ko'raylikchi. Akalar, mana 2003-yil ishlab chiqarilgan mashinamizning holati. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi toza, betonsi bor.
Petnosu bor kreska toza. Mashina nima holati? Yumshoq balonlar. Xo'p, balonlarimiz holati, chotlari mana bu. O'zingizlar ko'rib bahosini berasizlar. Chexollarimiz, navrotlari bor mashinani. Chexol bar, spark rul, magnitofon. Yurgani ham halol 234 000. Yurgani halol 234 000. Pulti bor. Karobkasi qand nechtalik? 5 talik. Lux stokalari. Stokalar ham chop qilib turgan. Tunagana? Motorni ko'rsatamiz hozir. Shumka, ikkilar. Shumkami? Shumka. Ruminski sedina, sedina qimmat. Aha, ruminski sedina qop bo'lgan. Alo. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Aha. Qop nima xizmat aka? Nazar ham qo'rqdan pechadan. Ha, ha, ha. Yo, menda nomeri yo'q ularda. Ular nomeri yo'q. Agar sotilib ketgan bo'lsa, o'chirib oldimikin, bilmayman. Ko'p telefon bo'lyapti ularga. Bularda aka, men bir telefonda gaplashib ko'raman. Hozir syomka qilyapti turdim bozorda, Andijon bozorida. Xo'p, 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 xo'p. Xo'p, aka, xo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Butun ekana oldilar, ha? Motor yaxshi, xudo xolasa. Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Ochilmagan. Ey, gap yo'q. Pultlargacha bor. Xo'p, mana salon qismlarimiz, stokalari, patolog. Balonlarimiz mana holati. Qozonni ko'rsatamizmi? Pulti ochiladi. Qaysi biri aka? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sheda, sheda hozir o'tadi aytaman. Sheda. Xo'p, qozonlari mana ko'rishingiz mumkin. Stokalari. Narxi qanaqa buni aka? 4000 dedik, 36 ga bermadik. Ha, 4000 deyapsiz, 36 ga bermadi. Shu bozordami? Bugungi bozorda 36 ga bermadingiz. Tirishlikda sizga mashina. O'zingizniki, dehqonchilik. Dehqonchilik. Xo'p, variantchi bank parterda naqdga. Nomeringiz? 88. 88 lik 989 989 33 33 60. 60 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Mashina xudo xolasa javob. Bitta petnosi bormi? Sapachoyda petno bor. Qolgan joylari toza xudo xolasa. Aloqaga chiqib bog'lanamiz. Bozoringiz bersin. Xo'p. Sizdanmi? Qani akamiz ketib qoldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat hoja aka. Nechchi yili buni? 94 koreys. 94 koreyski akalar. Xo'p, kraskalari bormi buni? Kraska bor, tomdan pastda. Tomdan pastda kraskasi bor. Mashinamizni mana holat akalar. Benzinda mashina hozirda. Benzinda. Xo'p, akalar, mana ichki salon qismlarimiz, rul holati, sidina holatlari, polik nilon qilib qo'yilgan. Tablo 243 000 ko'rsatyapti. 5 talik bo'ladi karobka. Xo'p. Patolog stokalari. Motor holati mana. Jinoyat holatimiz. Zapaskalari mana ko'rishingiz mumkin. Mashinaning mana holati. Narx qancha buni? Buni kim 3200 deyapti. 3200 kelishtiramiz. Variantchi bank barter. Variant qilib beramiz.
variant chiqib beramiz, ha? Kelishilgan holda. Kelishilgan holatda. Qanchaga bermadingiz hoji aka buni naqdga? 1.5 ming puli bo'lsa variant qilib bera olamiz. Endi bugun chiqdik. Birinchi bozor. 1.5 puli bor chiqarsa variant kelishamiz. Muddat qancha bo'ladi? Qancha oz bo'lsa bizga yashinchasi bo'ladi. Choy var, choy var. Ha. Nomeringiz? 91lik. 91lik. 499. 499. 40. 40. 42. 42 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bo'ldimi hoji aka? Rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p. Akalar, davom etamiz. Davom etamiz. Davom etamiz. Qaysi biri hoji aka? Necha yili buni? 2003 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari bormi buni? Orqasi qayerda? Kirilo. Kirilodami? Kirilo'da, keyin eshikda, jitcha orqa eshikda ozgina bor. Ozgina bor, ha? Motor yaxshimi? Hadavoylari? Hadavoy, motor, korobka hamma yo'qiga javob. Motor, hadavoy javob deyapti. Yorug' joyi yo'q. Xo'p, motor holatimiz, yorug' joylari yo'q. Salonga keladigan bo'lsak, oynalari elektronika, polik tashlangan. Sidina holatimiz. Xo'p, Pioneer magnitofonlari. Kalonka, monitor bor ekan. Yurgani qancha? 383 ming yurgan. Vakalar bolalarga qo'ydi. Voy, gap bor ekan. Pechat. Chotini ko'ringlar mana chotlarini. Qozonlari ham yaxshimi? Qozonlari ham? Hamma yo'q joyda. Hamma. Narx qanaqa buni? Ochoring bir ko'rsatamiz. Zapaskalari bor, qozonlari, butun davlat ham yo'q bor. Sizga tirichilikmi, dehqonchilikmi? Tirichilikda. Ya tirichilik deb o'zimizni mashinaga o'zimiz olamiz. O'zimiz olamiz. O'zimizni mashina. Yo'q, yo'q. O'zimiz olamiz. Bu tomondan kaltaga yo'qmi aka? Mana shu yerda bo'lgan-a? Ha, bo'ldi, boshqa joyda. Tepalar butun ham yo'q butun. Hozir. Xo'p, qancha dedingiz narxini? 3.5. 3.5 kelishtiramiz. Bermagan ish naqdga. Variantchi? Yo, variant yo'q. Faqat naqd. Faqat naqd. Telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 567. 567. 91-95. 91-95 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bo'lsin. Aka, rahmat. Xo'p. Necha yili buni aka? Yili 2000. Kraskalari bormi? Kapot bilan chap kirilovda. Mashina mana holat akala. Ammo men qo'shganim yo'q mana bunda. Motor yaxshimi, hadavoylari? Yili 2000 ekan akalar. Salon, eshik holatimiz, chexol, polik, rul akalar, 237 ming tablo, pultlari bor, patalog, so'kalari, chaklari, mana akalar ichki holatlari, xo'p. Zapaska holatlarimiz, qozonlari yaxshi. Narx qanaqa buni? Kelishtiraman. 3000 kelishtiramiz, ha? Variant yo'li bormi? Variant yo'q. 2000 puli bo'lsa, kelishib olsak, narx puliga berib yuboradi. Kelishib olsak, narx puliga kelishtirib, xudo xolasa.
Telefon numarası ne? 94'lik 067 0607. Vermeganimiz bo'lmadi naqdi shu bozor. 2200 dollarga berilmadi aka, aloqa hech qorasida. Kirin etdi aka. Cheda men hozir olib qo'yaman, shu yerda ikkita bor ekan. Nechi yil buni? 2000 yil. Xo'p, zavod sudiska balon kraskalari bormi? Pulni kraska. Xo'p, mana mashinaning holati, motor holatimiz. Zavodskoy diska balonlari. Chexol polilar qilib bo'lgan. Korobka nechtalik? 5ta. 5talik korobka. 500 ming tablo ko'rsatyapti, magnitofon bor. Alinolum polilari qilib bo'lgan. Narxi nechta pul aka buni? Narxi 2 mingdan pastga kam bor. 2.5 kelishtiramiz. Xo'p. Akalar mana mashinani holati, orqadan ko'rinishlari. Xo'p, kolonkalari. Zapaski mana holatlari. Xo'p, baho qilishmayaptim hozirda naqdga. 19, 18, 2000 atrofida qilishyapti. Bermayapsiz. Faqat naqdiga yetadimi bu? Dehqonchilik sizga? Dehqonchilik. A, telefon nomeringizchi? 94'lik 031 7608 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. 2.5 kelishtiramiz, xudo xolisa bo'ladi. Necha yil buni? 97 yılı işlep çıkarken lüks kondisyoner arca balonları kop bo'lgan, tonirovka qilib bo'lgan mashinani men holatda keldi. Lüks kondisyoner ekan mashina. Lüks kondisyoneridan minaman degan obunachilarimizga. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, shu zavodskiy holatda turibdi. Yurgani 100 ming. Ey gap yo'q. Xo'p, 5 tali korobka. Bu knopkalar ishlaydi-da? Mana akalar zavod ekan hamma yo'g'i. Xo'p, mana salon, patolok, stokalari, chaklari. Qani motorni bir ko'rsataylik. Orqa ochiladimi bunda? Orqa ochiladi. Yo'q, gap yo'q. Uyit. Kondisyonerlari ishlaydi ha? Xo'p, oldi chaklari. Mana shu pechadagi oldi orqa taylarigacha sizga. Kraska tozami endi bunda? Kraskasi toza. Orqa zapaskalarigacha radnoki. Hali shu metmagan. Zapaskasi ha? U Radnoy mu? Radnoy ekan. Zapaskalari. To'rming kami bor-a? Radnoy mana 100 ming yurgan. Xo'p, lüks kondisyoner. 4000 kelishtiramiz deyishyapti. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqamiz. Mashina Andijon mashina bozorida turibdi. Faqat naqdmi yo? Naqdga. Telefon nomeringiz chi? 94'lik 819 0010. Ha, baho berishmayaptimi hozirda naqdga? 4dan o'tib beriladi. Aloqaga chiqib orasida. Bozoringiz bersin. Xo'p, akalar, 2002 yilda ishlab chiqarilgan. Tikoyimiz. Kraskasi bormi buni? Kraska toza. Top toza ekan akalar. Yumshoq balon. 2002 ekan. Kraska toza mi ekan? Toza ekan ha. Pul nechta bo'libdi? Narxi necha pul? 4000. 281 ming tavlo polik.
Bo'ldi, ketamiz aka shun bilan. Xo'p, yili 2002 akalar oldilar, pechat aka. Kirasiga toza deyishyapti. Xo'p, pul, mult hamma yo'g'i bor. Narxi nech pul deymiz aka buni? 4000 dan kelishtiramiz-a, xudo xolasa. Variant chi bank parter? Yo'q. Naqdgami? Baho berishmayapti hozirda bunga naqdga? Yo'q, yangi. Xo'p, nomeringiz chi? 2002. Ha. Uzib qo'ydim, kadrni uzib qo'yganman. Ha. 94lik 819 0010 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Akalar tikoyimiz, ha, o'zim yonimda yurar. Necha yil buni? 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari qanaqa buni? Bir qator asbizit. Xo'p. Mana mashinaning holati. Ichki salon, chexol poliklarimiz, rul holatlarimiz, 539 000 tablo. Xo'p. Stoka patalog holatlarimiz. Motor holati. Oldichaklari, motor hadavolari yaxshimi? Zo'r. Narxi necha pul buni? Narxi. 2,5 ming kam bor deyapmiz, 2 ga yurgizvoraman g'alaba. Aha. Birinchisi. Atak 1000 dollar, 1200 dollar pulga bersa bir 26-27 ga variant ham beraveraman. Variant ham, ha? Bir 3-4 oyga. 3-4 oyga. Nomeringiz? Nomerim 97'lik. 97'lik. 982. 982. 1070. 1070 rakamları gel, o geçip bağlanışı. Tamam mı? Oldu mu?